Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi mavzuyimiz ham kaptarish qog'ozlari uchun bo'ladi. Biz hozir Shahrixon shahri, Beshariq mahallasi Ortiqalakani xonadonidamiz. Bu yerda 70 dan oshiq kaptarlari bor ekan. Jumladan qoralar, oqlar, hakkalar, bakinlar, mana sizaylardan ham bor ekan. Xullas hammasidan bor. Ishqibozlar ko'rib maza qilib tomosha qilishinglar mumkin. Ushbu kaptarlar to'g'risida qanaqadir savollar bo'lsa, video so'ngida izohda qoldirishinglar ham mumkin do'stlar. Demak, biz video lavhamizni boshladik. Biz sizlarga Shahrixon shahrining Qo'rg'oncha mahallasida joylashgan tayyor choyxona biznesini tavsiya etamiz. Choyxonamizda jami 12 ta xona bo'lib, qishlik, yozlik barcha sharoitlar hamda jihozlar bilan jihozlangan. Oshxonaning ko'rinishi ideal holatda. Gaz, suv, svetdan aslo muammo yo'q. Choyxonaga qo'shimcha ravishda 5 xona uy ham joylashgan. Umumiy sotiga 15 sotik, choyxona 11 sotik, uy esa 4 sotikni tashkil qiladi. Ma'lumot o'rnida aytamiz, tayyor biznes choyxona hamda ushbu xonadon sotiladi. To'liq barcha ma'lumotlarni ekrandagi ushbu nomerlardan olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Qoralar ham eski ruhlardan ekan. Mana bu yerda sizaylarimiz ikkalasi ham bezagan. Pokistonlardan ham bormi? Pokiston yo'g'i. Endi bular uchma kaptarmiki? Hammasi uchma kaptarlar ekan. Necha soat uchadi uchganda? 5-6 soat yurdi. Endi u tepada ham bitta bakini uchib yuradi, hozir uni ham ko'rsatamiz agar tushib olmagan bo'lsa. Mana qizillar. Kaptarlarimizni to'g'risi kattalari ko'p ekan. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. 5 ta kataga bor ekan. Hozir ularni ham birma-bir ko'rsatib chiqamiz. Lekin e'tibor bergan bo'lsanglar, bu yerda qora kaptarlar ko'p ekan. O'sha anjon parvodalar eski urug'lardan. Kattalari ham bor ekan, kichiklari ham bor ekan. Holatlari ancha yaxshi. Ana qanaqa kaptar ana, kulga o'xshagan. Yo'rim. Yo'ri kep qopta. Endi bu yerda necha pullik kaptarlar bor aka? 20 mingdan 200 minggacha bormi? Aziz kuzatuvchilar, agar ishqibozlar bo'lsa, bu kaptarga qiziqqan bo'lsanglar, video ostiga Ortiqal akamizning nomerini qo'yib qo'yamiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zingizga yoqqan kaptarni xarid qilib olishingiz mumkin. Ularga nima berib boqyapsizlar aka? Nima yo'q. Aralashmami? Ha. Demak, aralashma. Bu qizil hakka mendimi, juvona? Qaysini bolalari bu? Bularni olib keldik, bir kiyrog'ini. Ha, bularni olib kelgansizlar-a? Endi hozir hovozalarini ko'rsatib o'tamiz. Mana hovlini o'rtasiga o'rnatilgan ekan. Tepada ham o'rtacha 2 ta, 4 ta, 6 ta, 7 ta kaptar bor. Hop. Hovozamiz necha metr uka? 18,5 metrlik hovoza. 3 ta, 3 ta, 6 ta qopqoni bor ekan. Asosan e'tibor beringlar, tepada bakinskiylar. 4 ta bakin bor ekan, bitta qora, 2 ta oq bor ekan. Mana do'stlar.
Lekin bakillarning ham chuqurlari chuqur bo'ladi. Tepada ko'rdim, hozir kelganimda uchib yurishadi. Bu yoqlarda ham bor ekan kaptarlar. Bu yoqda anjan, mana hakkalar, sochlar bor ekan, novvot, qizil, qora. Bu yerda ham hammasidan bor. Ular tushmaydimi aka pastga? Hozir qonni to'xtatib uchirdim. Qonni to'xtatdim. Hammasi yaqinroqdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Qumlashda ham bormi kaptarlar aka? Do'stlar, mana katagini ko'rsatamiz endi bularni. Taylari oddiy qilib qilingan. Xo'p, ichkari taraflari mana pokiza, toza. Metta sizaylarimiz. Ko'proq sizay ekan-a bu yerda. Nechta sizay bor aka? Lekin bez ekan. Sizaylarga e'tibor beringlar, hammasi bezlar ekan. 10 ta sizay bor ekan. Mana endi ikkinchi katagimizni ko'ramiz endi. Xo'p, ikkinchi katagimiz ham ajoyib holatda qilingan. Ko'zlarini ochib. Mana bu yerda qoralar hammasi yetgan. Qo'shtog'dan boshqa bez adnashki hammasidan bor qora kaptarlar. Tepada mana juvonalari. Uyasini zo'r qilib qo'ygan ekan tepasini. Endi keyingi katagimizni ko'rsatib o'tamiz. Ashni ko'rsatdim. Bunda ishtima yo'q. Ammo qorani ham ko'rsatamiz deb aytdi. Mana do'stlar, qora kaptarimiz ham chiroyli ekan, adnashki. Holatlari yaxshi. Tinaq ekan ko'zlari ham. Bu ham katak, mana bu ham katak. Hop, bu yerda mana bakillar, hakkalar. Hozir kattaroq eshigidan kirib ko'ramiz buni. Mana. Bu hakkalaringiz nechi pullar aka? Bilmaysizmi, summasini? 3 mami bular ham. Mana 3 ma hakkalarimiz. Jub bo'lsa kerak ikkalasi. O qo'shtog'i ham chiroyli ekan. Bu shuni bolasimi bu? Mana 3 ma hakka so'ragan do'stlarimiz, bu yerda bor ekan 3 ma hakkalarimiz. O qanaqa parodan u tepadagi bez? Bilmayman. Hakkani tepasida turibdi. Teddi. Turkman? Teddi. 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 Yur, qo'llatingda yonboshdan ko'raylik-da. Ya boraymiz. Mana do'stlar, Teddi degan ekan, turkman dedizmi? Mana turkman so'raganlarga bu ham albatta chiroyli kaptar ekan, uchqur bo'lsa kerak. Sababi jasadi bu kaptarlarga qaraganda ancha kichkina ekan. Mana, lekin chiroyli kaptar ekan. Tepada qoralar, pastda esa mana. Oldimi qoralarcha? Bakinmi? Mana bakinimiz. Nariyolarda tuxum bosib yotibdi ekan. Tepada esa juvonalar turibdi.
Hop, endi bu hakkalarımız. Xolos, 3 ta mı hakki? Mana bu yerda Ortoqal akamizni bir necha individual o'rdaklaridan bor ekan. Bularni ham ko'rsatib o'tyapmiz. Bular ham sotiladi aka. Nech puldan endi bular? Bollari 35 ming. Bollari 35 mingdan. Nech kunlik bu bollari? 3 oylik bormi? 3 oylik bo'lib qolgan. Mana makiyan sifati kirib qopti. Onasi nech puldan? Onasi 75 mingdan tortib 100 ming gacha. Onasi 75 mingdan 100 ming gacha ekan. Mola ham onasi erkak emas bular. Mola erkak ikkita. Ha, ikkita erkak. Ha, narigilar moda yotganlari. Aka. Mo xorozdan nech puldan? 150. Xorozlar 150 mingdan, makiyonlar 75 ming, shunaqa atrofida ekan. Kamaytirib beradi. Kamaytirib, kelishtirib berishar ekan. Ana jo'jalarim sanchagina katta bo'lib qolgan. Bemalol o'sha video ostidagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Albatta kaptar haqida hamda bu o'rdak haqida qanaqadir savolinglar bo'lsa, murojaatinglar bo'lsa, Ortoqal akamiz xudo xolisa javob beradi. Bu yoqqa ham kaptar kiribdi. Juvon kiribdi. Mana aziz kuzatuvchilar, bugungi video lavhamiz shulardan iborat edi. Agarda sizlarga ushbu video ma'qul kelsa, albatta like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Ibrohimjon Ismoilov bo'ldi. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.